birini o'z biznesi bor. Shunday ayollar bilan tanishish, birga ishlash, shogird bo'lish zarur menga. Bu yoki uni itiman, malayman. Hozir oxirgi marta unga malaylik qilayotganimni ko'rib turibsiz. Shunday kunda nega yomon xayollarga boryapsiz? Qachon tinch qo'yasiz meni, Ergash aka? Tinch qo'yasiz? Bezovta qilyapman deb o'ylayotganim yo'q, Safiyaxon. Faqat siz hozir shunday ruhiy holatdasizki, o'zingizni xiyonatkor juvon o'rniga qo'yapsiz. Uyingizga nomahram erkak keldi. Gul berdi, bir necha daqiqalardan so'ng 16 yoshligichadek sevgi izhor qiladi. Qo'lingizni so'raydi. Umuman olganda yomon nigoh bilan qarasa, bu fojia. Sizni juda ham yaxshi tushunaman. Tushungan bo'lsangiz chiqib keting. Meni el yurtni oldida sharmanda qilmang. Gapingiz bo'lsa, ofisda gaplashamiz. Biznesga taalluqli gaplar bo'lsa albatta. Biznesdan shundoq ham gap ochiladi. Faqat bu yerda emas. Biznes shaxsiyat bilan chambarchas bog'liqlik ekanini bilasizmi? Ayniqsa sizning biznesingiz. Meni biznesim bilan ilonxonadagi ilonlardek chirmashib ketgan. Sizningcha shunday. Aslida esa biz boshqa yo'llardan ketayotgan insonlarmiz. Meni kompaniyamga qarashli do'konlar 4 ta katta shaharda. 17 ta tumanda muzqaymoq, kalbasa, pishloq. Xullas, siz ishlab chiqaradigan hamma mahsulotlarni sotadi. Meniki emas. Ha, men ham siznikini deyotganim yo'q. Gapimga quloq soling. Avval siz quloq soling, Ergash aka. Do'konlaringizdagi mahsulotlarni ko'pchiligi ikkalamizniki emas. Buni sizga kim aytdi? Meni olib sotar demoqchimisiz? Shu sohani tadbirkori bo'la turib, nahotki Qozog'iston, Turkiya, Xitoy mahsulotlarini o'zimizikidan farqlay olmasam. Masalan, Xitoy sanoati ancha ilgarilab ketgan. Lekin ba'zi olg'ir tadbirkorlarimiz ishlab chiqaradigan mahsulotlarimiz sifati meni qishlog'imdan chiqayotgani bilan hech qachon tenglasha olmaydi. Balkim o'zingizni konsern rahbari deb his qilarsiz. Menga farqi yo'q. Men romantik emasman. Meni maqsadim sizga uylanish. Bor gapam shu. O'zi siz chiqarib yuborishim kerak edi. Uyga kirg'izmasligim kerak edi. Gaplashadigan gapim yo'q siz bilan, Ergash aka. Issiz erim. Erim o'lmaganda shu kunlarga tushyarmidim. Har kim og'iz solib meni bezovta qilmagan bo'lardi. Safiyaxon, yig'layapsizmi? Oilangiz boshiga tushgan judolikni unuta olmayotganingiz ham mana shundan. Yoshsiz, sizga suyanchiq, er kerak. Ortiqxo'ja aytgandir, men umr bo'yi xotinlarga yalchimaganman. Sizdek ayolni esa men umr bo'yi orzu qilib yashadim. Uchratganimga esa shukr qilaman. Agar istasangiz, kompaniyani ish boshqaruvchiga topshiramizda, Turkiyagami, Yevropagami ketamiz. Kurortma-kurort ko'chib yashaymiz. Dunyo tashvishlarga qo'l siltaymiz, axir hammasi o'tkinchi-ku. Meni sadoqatimchi. U ham o'tkinchimi?
Siz turmushga chiqishni xiyonat hisoblaysizmi? Qaysi ta'limot bo'yicha xiyonat ekan? Menga tushuntirib beringchi. Diniy, ijtimoiy tuzumlar, bozor iqtisodiyoti, mentalitet. Qaysi biri ayting? Siz buni hech qachon tushunmaydigan ta'limot. Ayishtaylik. Ko'ngil ta'limoti. Mehr, muhabbat. Yoriga bo'lgan sadoqat ta'limoti. Siz bularni qayerdan bilardingiz? Ko'nglim bo'lmasa ham din ruxsat bergan-ku deb ergitib ketishim kerakmi? A? Yanada qiynalish, ezilish, azob chekish uchun yana muddat so'rayapsizmi? Qancha muddat o'tsa ham men sizni baribir qo'ying, ergashaka boshqa odam toping o'zingizga. Meni tinch qo'y. Maslahatingizga qaramasman. Seni yoqtirib qolganman. Safiya, nega tushunmaysan? Kompaniyani boshqarasan. Malikalarda yashaysan deyapman-ku. Nima? Sevgi faqat yoshlarga yarashadimi? Siz meni qanaqa ayol deb o'ylayapsiz? Iltimos keting. Hoziroq keting. Keting dedim uyumdan. Mana bu gullaringizni ham olib keting. Bu gullaringni joyi axlatxonada. Xudoyim. Oyijon. Oyi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Sizni juda ham sog'indim. Men ham sizlarni juda ham sog'indim. Yaxshi yuribsizlarmi? Ha. Bo'ldi yig'lama. Mana keldim. Men ham sizlarni juda ham sog'indim. Ma'sumkani olib turgin. Assalomu alaykum oyijon. Bormisan qizim? Yaxshimisiz oyijon? Yaxshi o'tiribsizmi? Sağlığınız yaxşı mı oycan? Xudoyga şükür. Özün yaşımısan kızım. Yaxşı mı oycan? Menga qara. Ha oycan. Seni kelganingni bitta yarimta odam ko'rib qolmadı mı? Yo'q oycan. Hech kim ko'rmadi. Xudoyga şükür. Menga qara. Darvozani quplab qo'y. Xo'p bo'ladi. Sen bor kızım. Choy qo'y onangga. Ha bo'jon. Menga qara. Yaxshi o'tiribsizlarmi oyijon? Xudoga shukr. Menga qara qizim. Bu yerda gaplashmaylik, ichkariga kiraylik. Bitta yarimta eshitib qolmasin sen kelganing. Xo'p, xo'p oyijon, yuring. Qani, yuringlar. Keling. Ehtiyot bo'ling oyijon. Sekin oyijon. Voy, oyog'im. Oyijon, butunlay keldingizmi? Yo'q, bolam. Yana ozgina ishlarim qolgan. Shuni bitiring, birato'la kelaman, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Ha. Men sizlarga sovg'a olib kelgandim. O'g'lim bu senga. Rahmat, oyijon. Arzimaydi. Bu senga, qizim. Rahmat, oyijon. Arzimaydi, asal qizim o'zimmi? Oyijon. Bu sizga, sizni oyoqlaringizni og'rig'iga dori olib kelgandim. Kunduzi va kech payt iching, ikki mahal, xo'pmi oyijon? Rahmat qizim, aylaning sendan. Oyijon, buni esa oz-ozdan kam ko'stingizga ishlatib turing, xo'p? Voy bolaginam-ey.
Oycan, kim bo'lishi mumkin? Bilmasam. Menga qara Hasan. Ha. Bor qara qarachi. Agar birov keldimi deb so'rasa, yo'q, hech kim kelmadi deb aytgan, xo'pmi? Meni so'rasa ayt. Buvimlarning mazalari yo'q, yotibdilar degin. Bora qo bola. Menga qara. Sen ana xonaga bekin. Qana narsalarni yig'ishtiringlar, ol. Bol bol tezroq bo'la qol. Ol, ol, mana bularni ham ol. Eshikni quflaginda kalitni menga olib kel ber. Men bu yoqqa o'tgan. O't, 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 men bu yoqqa o't. Xo'p. Menga qara. Agar zo'rlab ulbul olib bergan desa, turmagin. Meni yonimda o'tiravergan. Xo'pmi qiz? Xo'p, bo'jon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi. Dadang qani? Dadam kelmadilar. Oyingchi? Oyim ham kelmadilar. Kim bor ichkarida? Buvim borlar. Opachang qani? Opam buvimga qarayaptilar. Yurchi, buvingni oldiga kiraylikchi. Keling. Assalomu alaykum xolajon. Va alaykum assalom. Tuzoqmisiz? Qayoqda desam bolam. Endi bu shunaqada. Abu kuyovingizdan, qizingizdan darak bormi? Qayoqda desam bolam. O'zim ham yo'llarga intizor bo'lib qarab o'tiribman. Tezroq kelsa-yu, mana bu omonatlarni topshirsam deyman men ham. Qo'shilaringizdan biri bir ayol kirib ketdi dedi uyingizga. Kim edi u ayol? Yo'q, hech kim kelmadi. Ha, hali anu qatiqchi sapura bor-u, o'sha keluvdi. Bir bonka qatig'i qolgan ekan. Shuni xolajon olib qoling deb kirgan ekan. Olib qoldim. Kerak bo'ladi, mana muzlatishda turibdi. Kamola, menga o'sha qatiqdan bitta kosaga quyib kechi, muzdekkina qilib, bir ichaylikchi. Yo'q, yo'q, bolam, o'sha qatiqqa tegmagin. Menga dori quyib berish kerak. Menga qara qizim. Ana u piyalaga tomizadigan dori bor, o'shandan tomizib olib kelgin. Oyoqlarim zirqirab og'riyapti, bor, bora qolgin. Xo'p bo'ladi, bo'jon. Onaxon, gap bunday. Kuyovingizgami, qizingizgami ayting. Meni pulimmi? Tezroq qilib bersan. Agar mana bu nevarachilaringiz yonimda yursin desangiz, ko'rib turay desangiz. Kuyovingiz bilan qizingizga ayting, meni pulimmi? Qayerdan bo'lsa ham topib, joyiga qo'yib qo'ysin. Qaytib bu xonadoningizga kelib yurmay. Meni tushundingiz-a, xola? Qani endi xola, menga ruxsat. Yaxshi o'tiring, xolam. Kimdir bormi bu yoqda? Hech kim yo'qmi, xolam? Yo'q, yo'q, hech kim yo'q edi. Menga qara. Men keldim. Labbe bo'jon. Chiqib ketganga o'xshaydi. Sen bor, darvozani quplab kel. Chiqing, oyijon. Ketishdi. Oyijon ketishdimi? Ketishdi. Yig'lamay, oyijon. Oyjon, meni erimni kechiring. Meni kechiring, oyjon. Men sizlarni shu kuyga soldim, oyjon. O'zingni baxtingni o'zing kuydirding-da, jon qizim. Thank you.
Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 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 Tuzumsiz? O'zingiz tuzumsiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kiring, kira qoling bolam. Kiring, yaxshimisiz? Kiringlar, kiringlar. Kiring, marhamat. Yaxsh kelyapsizlarmi? Tuzumsiz? Xudoga shukr. Gulnoraxon yaxshi ish qilmabdilar-da. Akamni boshlarini egibdilar. Nima qilamiz endi? Qani, kiraveringlar. Qani, marhamat. Kiring, kiring. Iloho amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh akbar. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Qani, dasturxonga qaraylar. Xosiyat, men Amina bilan gaplashdim. Amina qiz begona bo'lmasin. O'g'lim ham odam bo'lib qolar. Qizingizga uylansin, deyapti. Ha, shunday kenay. O'zi uylantiraman deb qiz axtarib yurgandim. Akam bo'lgan voqealarni aytdilar. Eshitgan quloqqa juda ham yoqimsiz. Gap so'zni ko'paytirib yurmaylik. Kechga osh qilamiz. 2-3 qo'shni qarindoshni chaqiraylik. Nikoh o'qittiramiz. Keyin borib ZAGSdan o'tib kelishadi. Balki avval borib ZAGSdan o'tarmiz. Har holda qonuniy bo'lardi. Keyin o'tasan ZAGSdan. Ha, aka. Qaysi uyni berasiz yoshlarga? Voy, kelin qilib uyingizga olib ketmaysizmi? Katalakdek uyga. Ikkita o'sini oldiga olib boramanmi qizingizni? Ular har kuni bir gap aytib, qizingizga tosh otishsinmi? Ha, o'zi shundoq ham boshqa farzandingiz bo'lmasa. Xo'li joy, sizlardan keyin. Ana, ichkaridagi uy shularnik. Bemalol kirib yashayveradi. Juda yaxshida. Ha, aka. Bugun siz domlarni gaplashib qo'ying. Xo'p. O'zingni baxtingni o'zing kuydirding-da, jon qizim. Assalomu alaykum, Safiya Rahmonova, yaxshi dam oldingizmi? Telefon raqamingizni to'xtagul opa berdi. Men Norimovaman. Kim? To'xtagul opa berdilar. Men Ayol Baxt fondi boshqaruvchisi Nigora Safarjonovaman. Toshkentga ko'nikib qoldingizmi? Ha, rahmat. Homiylik qilmoqchi ekansiz, shunga bezovta qilyapmiz. Kim? Menmi? Yangi sexni ishga tushirmasdan, kreditdan qutulmasdan qandaydir fondga pul o'tkazish? Yo'q. Bunday qila olmayman, opa, uzr. Fondimiz yaqinda ochilgan. Maqsadimiz pok ayollarimizni beg'ubor qalb sohibalarini, vafodor keksa xotinlarni aniqlash va ularni rag'batlantirish. Sizga meni Ergash Erkinovich aytdimi? Yo'q, To'xtagul opa aytdilar. Yo'q. Unda xijolatli ish bo'pti-da, opa. Xijolatli ish? Homiylik qilaman demagandim. Bilmadim. Bu gapni To'xtagul opa qayerdan oldi? To'g'ri tushunasiz endi, opa. Ishimni yurgizib olsam, albatta homiylik ham qilaman. Menimcha yaxshi dasturga o'xshaydi, opa. Qiziqib qoldim. Fondimiz sizga o'xshagan ajoyib ayollarni axtarib topadi. Bor yo'g'i bitta haykalcha haqida gap ketyapti. 7-8 ming turadi, xolos. Shunaqa deng. Homiylik deb vahima qildingiz-da, opa. To'xtagul opa ham qatnashadilarmi? Bilasizmi, u kishi deyarli qatnashmaydilar. Yana bir odam kerak deganimda darhol sizni aytdilar. Rozimisiz? Mayli. Vaqt topib o'taman. Manzilingizni ayting. Mana 4 suv mazesi 12. Opa, kechirasiz. Shu raqamga lokatsiya tasha olasizmi? Hozir albatta. Xo'p, mayli, rahmat. Mayli, salomat bo'ling. Qiziqish bo'ldi-yu. Uxlab qopman-ku.
Mana sizni izlab Toshkentga ham keldim. Lekin bir oydan beri yo'qsiz Ergash aka. Mana o'zim yo'qlab keldim oxiri. Ay endi ish ko'p, bora olmadim. İşim ko'p. Ergash aka, sizga nima bo'lyapti o'zi? Men sizni deb opamdan ayrıldım. Opamni bechorani umriga solmam bo'ldim. El yurt oldida yuzim shuvut bo'ldi Ergash aka. Qarindosh urug'larim oldida badnom bo'ldim. Ular mendan yuz o'girishdi. Hammasi yuz o'girdi. Hammasi sizni deb bo'ldi Ergash aka. Namuncha. Odamlardan uyalyapsizmi? Meni o'ylamayapsiz, ha? Eshitsin hammasi. Demak, qo'rqyapsiz shunday Ergash aka? O'zingni bosib ol. Hammasi yaxshi bo'ladi. Nima? Qachon? Qachon yaxshi bo'ladi? A? Qachon yaxshi bo'ladi Ergash aka? Siz yolg'onchisiz. Unaqa dema jonim. Oling qo'lingizni. Bergan va'dalaringiz sizdan chiqdimi? O'laman, kuyaman seni deb bergan va'dalaringiz qani? Ha, hammasi yodingizdan chiqib ketdi Ergash aka. Quloq sol. Bir ikkita muhim ishim bor. Shu ishlarni qilaman-u, ikkalamiz chet elga ketamiz. Mazza qilib dengizda cho'milamiz. Nima? Yana meni aldayapsiz? Shu ovozi o'tsin deb yolg'onlaringizni boshladingizmi? Uf. Ey, u desam bu desam, bu desam u desam. Mendan nima istaysan o'zi? Nikoh. Hozir buni ilojisi yo'q. Aytyapman-ku. Hali meni zarur ishlarim bor. Qanaqa zarur ishlaringiz borligini men juda ham yaxshi bilaman, Ergash aka. Sizni zarur ishingiz ana shu Safiya, to'g'rimi? Ey. Tumandaligida sovchi qo'ydingiz, to'g'rimi? Tegmayman dedi. Toshkentga olib keldingiz, to'g'rimi? Men olib kelganim yo'q, o'zi keldi. Katta shaharda qo'lga kiritishim oson bo'ladi deb o'ylayapsiz-da? Ey, qayerdan olding bu bo'lmag'ur gaplarni? Ey, meni Safiya bilan nima ishim bor? Safiyaga bo'yingiz yetmayaptimi Ergash aka? Bas qil. Men aytadigan gapim shu. Yoki tezroq nikohdan o'tamiz. Bo'lmasa ana shu manjalaqni ham sizni ham tug'ilganingizga pushaymon qildiraman. Ergash aka. Meni bu dunyoda yo'qotadigan hech narsam qolmadi. Sizdan boshqa. O'zingizni ehtiyot qiling. Manjalaqi. Mumkinmi? Safiya opajon. Salom, yaxshimisan? Voy, polvon qani? Hozir doktorlar olishdi. Ha, yaxshi.
İyi. Güller. Erin geldi mi Leyla? Er bo'lmay qaro yer bo'lsin. U kelarmidi? Boshqaga bor apa. Nima gap? Leylo, yuragim siqmasdan gapira qolsang-chi, nima bo'ldi? Ana doktor bor-ku? Qaysi doktor? Yodgormi? Ha. Gullarni o'sha berdi. O'zi sen bilan bolangga boshqacha mehr qo'yganicha shundoqqina sezilib turadi. Shaxsan men o'zim guvoh bo'ldim. Rostami opa? Menga turmushga chiqishni taklif qilyapti. Nima? Oy, zo'r-ku? Onasi Yodgor ekani tug'ayotib vafot etgan ekan. Uni buvisi bilan bobosi katta qilgan. Shunda so'z bergan ekan. Men doktor bo'lsam, birorta bola ham, ona ham bevaqt o'lmaydi deb. Bizni qutqarib qolganidan juda-juda xursand. Buni ustiga ikki marta uylanib ajrashibdi. Yo'g'ey. Farzand bo'lmaganida. Leylo. Omading bor ekan singlim. Qara, o'z otasi otalik qilishdan bosh tortayotgan bir paytda bolangga chin ota topilib turibdi-ya. Bu ham senga xudoning bir inoyati singlim. Agar hoziroq uni taklifiga ko'nmasang, keyin bir umr pushaymon bo'lib yurasan. Balki Shirzodga insob berib qolar. Menimcha yo'q. Menga qara. Seni shu ahvolga solgan Shirzod bo'lsa-chi? Sal bo'lmasa, o'zing ham bolang ham nobud bo'lishlarga bir baxya qoldi-ya. Iflos. Shunday razillikni qilgan odam. Shundan umid qilib o'tiribsanmi? Umidingni us. Unut uni, bo'lmaydi. Yodgor esa boshqa inson. Leylo, baxtingni qo'ldan boy bermagin singlim. G'irt ahmoq bo'lasan. Nega yana oldimdan chiqyapsiz Ergash aka? Siz bilan hammasini gaplashib oldik-ku axir. Sofiya, harakatingizga qoyilman. Gap yo, bravo. Lekin yolg'iz boshingiz bilan bunday tavakkal qilishga qanday kuch undayapti? Bu qasma-qasigami yoki ishongan odamingiz bormi? Bu nima deganingiz? Tushunmadim. Kasodga uchrab, umrbod o'nglamay ketishingiz mumkin. Qamoqxona, bolalar uyi sizga bir qadam bo'lib qoladi. Nafasingizni siqiling. Xudo asrasin. Men sizni qarg'ayotganim yo'q, lekin sizga oqibatini aytib qo'yapman xolos. Kechagina qishloqda yurgan xotin. Bugun qanday qilib shahardan qo'sha-qo'sha korxonalarni ocha oladi? Nima, siz Amerikadamisiz? Agarda kreditga yoki naqd pulga osongina qilib sex ochiladigan bo'lganda minglab odamlar lallayib o'tirmasdi. Biroq negadir hamma ham korxona ochishga urinmayapti. Korxona ochadigan odamning mustahkam poydevori, suyanadigan odami bo'lish kerak. Va qilni qirq yoradigan ayyorligi ham bo'lish kerak. Ergash aka, gaplaringizni eshitgacha ortiq toqatim yo'q. Qon-qoningizga singib ketgan, shaxsan meni nafratlantiradigan eski zamon aqidalarini-chi? Iltimos, borib boshqa odamga ayting, faqat menga emas. Ko'p ham katta ketmang. U osmonda bo'lsangiz yerga tushing. Nega endi men sizga o'xshab fikrlashim kerak ekan? Tanish bilish, qasamxo'rlik, ayyorlik. Bular muttahamlarning ishi. Men esa muttaham emasman. Marhamat, agar biznes shunaqa bo'lishini talab etadigan bo'lsa, bugunoq hamma korxonalarimni yopaman. Odam sal bo'lsa ham rostgo'y, halol bo'lish kerak, Ergash aka.
Siz biznesmen bo'la turib adashyapsiz. Demak, menam meni orttirgan tajribalarim ham puch. Ko'ramiz hali. Oy nuri qamoq panjaralarini yuzingizga solganda joningizga kim aloq qilarkin? Keyin yig'lab kelib, afsus chekib, uzr so'ramasangiz, yurgan ekanman-da. Xomtama bo'lmang. Hech qachon unaqa bo'lmaydi. Sizni men kashf etganman. Siz faqat meniki bo'lishingiz kerak. Nima? Siz meni kashf etganmisiz? Men sizniki bo'lishim kerak ekanmi? Bu gaplarni menga qaysi yuz bilan aytyapsiz? Unutmang, men sizni qiz yuz qatoriman, ha? Meni qizim ham, o'g'lim ham, xotinim ham yo'q. Yaramni tirnamang. Tavba deng. Bor farzandi ham yo'q deydim odam. Ular men uchun yo'q. Ergashak aka, nohozik joyingizga tegdimmi deyman? Uzr. Siz har doim menga shu ishni qilib kelgansiz. Men Ergash Erkinovich deganda faqat shunaqa odam tushunaman. Azgina bo'lsa ham vijdoningiz bormi o'zi? Yo'r keldim. Nasiba! O Nasiba! Voy xon dadasi tinchlikmi? Shkopga qo'ygan pulim qani? Voy, yig'ishtirganda olib qo'ygandim. Topib ber, bir soatdan beri qidiryapman. Nimaga baqirasiz, a, mana? Qayerga ketyapsiz? Nima ishing bor? Hisob berishim kerakmi senga? Shunchaki so'radim. So'rama. Xo'p. Yana ichki ketdi. Kredit berishadigan bo'ldi. O, muncha tez. Biz shunaqa tez ishlaymiz-da, opa. Voy, boyvachcha xonim. Nima qilayotganingizni bilasizmi? Agar sinadigan bo'lsangiz, viloyatdagi sexlaringiz ham Uchqo'rg'onni ko'radi-ku. Endi tavakkalda, opa. Ijaradamisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Opa o'zlaridan bilan chiqib ketdilar. Sizlar kirib o'tirib turinglar, hozir kelib qolaman. Mumkinmi? Marhamat, kiringlar. Ijarada yolg'izmisiz? Yo'q, Laylo degan xonadoshim bor. Sexingiz ijara binoda. O'zingiz ham ijarada. Ikkita bankdan kredit olgansiz. Sizni ko'rsam qon bosimi oshadigan bo'lib qoldi. Kimsiz o'zi? Siz bilan gaplashadigan gapimiz yo'q, to'g'ri tushuning axir. Biznes olamiga kirganingizda sizni kim himoya qildi? Faqat bir shart bilan. Xo'sh, qanday shart? Hech qachon menga qilgan yaxshiligingizni minnat qilmaysiz. Ergash boy qaysi ayolga ko'z tiksa, o'ziniki qilmaguncha qo'ymaydi. Lekin g'unajin ko'zini suzmasa, buqa ipini uzmaydi. Sen nega u yerda turibsan? Kimisan oldimga? Yo'q, bormayman. Siz bizni tashlab ketdingiz. Sardor akamdan qolgan hamma ishlarni o'zim yurta olaman. Shahnoza xonni ovora qilmaylik deyapman-da. Kalbizni sexini olib ketdingiz. Muzqaymoq sexini yarmini ko'chirib ketdingiz. Bo'lar endi.